Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Ushbu videoda sizlar bilan veb-sayt turlari haqida gaplashib o'tamiz. Demak, men mana bu yerda eng ko'p uchraydigan veb-sayt turlarini keltirib o'tdim. Demak, birinchisi hozir men bularni nomlarini birin-ketalik bilan aytib o'taman va mana shu veb-sayt turlariga mos bittadan veb-saytlarni sizlarga shablon tariqasida ko'rsatib o'taman. Xo'p. Landing Website, ya'ni bu bitta sahifadan iborat bo'ladi. Unchalik katta bo'lmagan veb-sayt. Dizayn ko'rinishi sodda yoki juda ham murakkab ko'rinishdagi landing veb-saytlarni qilishimiz mumkin. Internet magazin, internet magazinini ko'pchilik yaxshi tushunishadi. Bu internet magazinlarni hozir sizlarga shablon tariqasida ko'rsataman. Blog veb-sayt, korporativniy veb-sayt va veb dasturlar. Ya'ni web application. Xo'p, keling endi men sizlarga mana shu birin ketalik bilan mana shu saytlarga mos bo'lgan shu shablonlarni ko'rsataman. Demak, birinchi bizlarda landing veb-saytimiz mana quyidagicha bitta pejdan tashkil topgan. Xo'p, dizayni juda ham chiroyli qilingan, mana ko'rib turibsiz. Pastroqqa tushib ko'rishimiz mumkin. Xo'p. Juda ham zo'r qilingan, bemalol misol uchun siz qanaqadir proyekt qilayotgan bo'lsangiz, qaysidir firma yoki qaysidir kompaniyaga landing page yasab berish imkoniyatiga egasiz. Internetda juda ham ko'p landing veb-saytlar mavjud. Shunchaki landing veb-sayt templates deb qidirsangiz, bir dunyo chiqib keladi. Xo'p. Demak, keyingisi internet magazin. Bu yerda o'zimiz o'zbekistonliklar tarafidan ishlab chiqilgan Asahi.uz internet do'koni. Ushbu do'kon, ko'rib turibsiz, juda ham katta internet do'konlardan bittasi hisoblanadi. Bu yerda juda ham ko'plab mahsulotlar bor. Mana bu yerda visi kategoriyadan ko'rishimiz mumkin. Turli xil ko'rinishdagi barcha narsalar bor. Xo'p, bu internet magazinga misol bo'la oladi va keyin bizlarda blog veb-sayt bor. Ya'ni bu yerda o'sha aytaylik, biror bir ma'lumotni yozmoqchisiz yoki qanaqadir yangilikni boshqalar bilan ulashmoqchi bo'lsangiz, mana shunaqa blog ko'rinishdagi veb-saytlarni tayyorlash imkoniyatiga egasiz. Mana bu yerda blog veb-sayt, ya'ni kichkina ko'rinishdagi blog veb-sayt. Xo'p, endi keyingisi bizlarda korporativniy veb-sayt, ya'ni bu yerda korporativniy veb-saytlar asosan juda ham katta juda ham murakkab ko'rinishdagi veb-saytlarga misol bo'la oladi. Buni mana misol uchun bosib ko'rishimiz mumkin. Turli xil ko'rinishdagi mana internet magazin, veb-sayt, blog, turli xil ko'rinishdagi o'zining qiyinchiliklari mavjud. Xo'p. Bu yerdan kirib ko'rishimiz mumkin. Internet magazin ko'ryapsiz, turli xil ko'rinishdagi bizlarga menyularni chiqarib beraveradi. Xo'p, va bizlarda oxirgisi web application. Web application bu web dasturlar, ya'ni bizlarda o'sha Instagram, Facebookni brauzerda ochiladigan qismi ham u bizlarga web application bo'ladi. Demak, mana bu yerda ham xuddi shunaqa ko'rinishdagi application app ko'rsatib o'tilgan, juda ham mana dizayn tarafdan juda ham zo'r ishlangan, ko'rib turibsiz. Scrolllari juda ham ajoyib. Xo'p, demak, veb-saytlar haqida sizlarga tushuncha bo'ldi degan umiddaman. Yana bitta narsani aytib o'tay. O'zi bizlarga mana shu ko'rinib turgan, mana aytaylik, mana shu internet do'kondagi bizda ko'rinib turgan narsalarning barchasi frontendda qilingan. Bularda misol uchun zakaz berish yoki to'lovlarni amalga oshirish bular backend bo'ladi. Ya'ni qisqacha sizlarga frontend va backendni tushuntirib o'tyapman hozir bu yerda. Mana shu biz ko'zimiz bilan ko'rib turgan barcha narsalarimiz bu frontendda qilinadi va bizni ko'zimiz ko'ra olmaydigan narsalarni backend qiladi. Ya'ni o'sha to'lovlar bilan ishlash, bazalar bilan ishlashni backendchilar amalga oshiradi. Xo'p, ushbu videoda sizlar bilan shu veb-sayt turlari haqida gaplashdik. Menimcha sizlarda tushuncha paydo bo'ldi degan umiddaman. Sizlarga vazifa, siz ham o'zingiz internetdan mana shu 5 xil ko'rinishdagi veb-sayt shablonlarini topib, ularni ko'rib chiqishingizni maslahat beraman. Xo'p, keyingi darslarda ko'rishguncha.